Qirariq mahallasidagi eng qimmat mahallasidan bitta uyni ko'rsatamiz sizlarga hozir, обзор ini qilib. 2 sotikqa to'rt xona uy, ikkita санузел qurilgan. Bu uyni yoqqan joyi menga. Kirasiz, yashaysiz. Remont, remont hammasi tayyor. Pishgan g'ishtdan qurilgan. Uyni egasi o'zi uchun qurgan. Yaxshi mahsulot, hammasi sifatli narsadan qurgan. Просто o'zlari chet elga ketganligi uchun bu yerda qoldilar manimcha, shuning uchun sotyaptilar bu yerda. Kirib ko'ramiz ichkarini. O'ng qo'limizda кухня. Bu yerda mehmonxona. Xohlasang детский qilsa bo'ladi yoki ofis qilsa ham bo'ladi bu yerda, namozxona qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu yerda hol. Bu tarafda ota-onalar yotoqxonasi, o'zini ichida санузел i bor. To'rtinchi xonamiz ham sal kattaroq bu xonadan ko'ra. Bu yerda ham детский qilsa bo'ladi. Uyda har bitta xonada oynasi bor ekan. Judayam. И bu yerda отдельная yana zonasi ham bor. Xonadan chiqqaningizdan keyin сразу санузел. Qavatda podval qilingan. Shu mehmonxonani xuddi o'zi pasti, полностью. Bu yerda кладовка qilib qo'yib, u qishki bonka-fonkalar qilib qo'ygan joy qo'yilgan.